Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Siz yana Farhod Do'stov kanalini kuzatib boryapsiz. Bundan oldingi shu qo'zilarda chiqargandim kommentariyamizga bir qadrdon akamiz kommentariy yozgan ekanlar. Farhodjon, sizni yo ular aldashyapti yoki siz bilib turib chiqaryapsiz degan savolni yozibdilar. Ya'ni nima uchun u savolni yozganlarini hozir aytaman. Qo'yil Tojikiston yo'li bo'lgan, Tojikistondan qo'ylar tushmayapti degan savollarni berganlar uchun bugungi videomizda Tojikistondan tushayotgan qo'ziqo'chqonlarimiz narx-navolardan bo'ladi hamda o'shanaqa savolni qiziqtirayotgan akalarimiz uchun bugun to'liqroq ma'lumotlar olasizlar degan umiddamiz. Chunki biz o'sha Ozodbek akamizdan o'sha qo'ylar haqida to'liqroq ma'lumot olamiz. Videomizni oxirigacha ko'ring, bo'lmasam biz o'z videolarimizni boshladik. Yana qandaydir fikrlaringiz bo'lsa kommentariy yozib qoldiring. Iloji boricha biz o'sha xato kamchiliklarimizni yo'qotishga harakat qilamiz. Agardan kommentariy yozgan akamizga ming bor rahmat deyman. Shunchalik meni o'ylab yozdilar. Alloh rozi bo'lsin. Shunday obunachilarimiz ko'paysin inshaalloh. Do'stlar, bo'lmasam biz o'z videolarimizni boshladik, ketdik. Bo'lmasam ketdik. Shu qo'chqonlarimizning soni 100 ta ekan. Hozir bu yerda Ozodbek ekan. Nechta soliq, nechta qo'chqor, necha oylik bular? Ya 4 oylik, 5 oylik soliq qo'chqonlar 30 ta soliqi bor. 30 ta soliq. Obchi soni 100 ta. 100 ta bo'ldi hozir. Endi Ozodbek aka, o'zingiz ham kommentariyani ko'rdingiz degan umiddaman. Hamma kommentariyani iloji boricha o'qib javob yozishga harakat qilaman. Shuni kommentariya bo'ldiki, Farhodjon yoki sizni aldashyapti yoki siz bilib turib chiqaryapsiz deb savol berdingiz. Chunki men har videomizda Tojikistondan tushyapman hisori degan joydan deganingiz uchun men o'sha savolni yana sizga qaytarib beryapmanki, bu qo'ylarimiz qattiq qo'ylari, Tojikistonni yo'li bek bo'lsa, bu qo'ylarimiz Tojikistonda ketyapsiz, qattan tushyapti. Qirg'izdan o'tadi bizga. Qirg'iz orqali o'sha kelib olayotgan odamlarga ham aytyapmiz. Qirg'iz orqali o'tadi, Tojikistondan o'tmaydi. Qirg'iz orqali o'tadi, hammasiga tushuntirib aytyapmiz. Demak, to'g'rirog'i yolg'on gapirmayotganimni, chunki mani Ozodbek akamizdan o'zlarida mana savollariga va savollarga javob oldilaring degan umiddaman. Chunki ya'ni qirg'iz orqali Tojikistonni qo'ylari Tojikistonga, masalan, Tojikistondan Qirg'izistonga o'tadi, keyin ag'dan bu qo'ylarimiz o'tadi, to'g'rimi? Demak, Qirg'izistondan tushyapti. Qirg'izistondan o'tadi bizga. Akajon, to'g'rirog'i bergan savolingizga javob oldingiz degan umiddaman. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Shunchalik bizni o'ylab, meni o'ylab yozganingiz uchun xursand bo'ldim. Chunki shunday sizda yaxshi insonlarimiz doimo ko'paysin. Endi qo'ylarimiz narxiga keladigan bo'lsa, Ozodbek aka pul yengiloqlardan bo'lsin deganlar uchun juda ko'pchilik yozgandi. Bularimizni narxi necha bilan qilib beramiz, aka? 200 mingdan qilib beramiz, optimga. Optim deganingiz kamida nechta olish kerak? Kamida o'sha 15 ta 20 ta olish kerak. 15 ta 20 ta olgan odamga 1 million 200 ming so'mdan bo'ladi. Undan kam olgan odamlar juda ko'pchilik tushunmayapti ekan. 10 tadan kam oladigan bo'lsangiz 1 million 200 ming so'mdan bo'lmaydi sizga. Chunki siz ichidan eng zo'rini tanlab olasiz-da buning ichida. O'shani hisobiga, holatiga qarab turib kelishiladi. Bo'ldi, gap yo'q. Men 15 ta olaman deydigan bo'lsangiz, 15 tanchida xolagan tanlaysiz, 1 million 200 ming so'mdan beriladi. To'g'rimi Ozodbek aka? Endi dastavchani ham bir qator to'liq to'lovlaringizni hammasini tushuntirib bersangiz, juda ko'pchilik tushunmayapti ekan. Vodiy bo'yicha bepul dastavkamiz bor. Vodiy bo'yicha bepul. Nechta olishdan qat'iy nazar? 10 tadan ko'p bo'lishi kerak. 10 tadan ko'p olgan odamga-da o'shalarni ham aytib o'tib ketingki, masalan, taraflarga dastavkamiz bor, orqa kelishamiz. Voha tarafga ham bor. Qirg'iziston Qirg'izistongacha, Qozog'istongacha juda ko'pchilik so'rayapti hozir, kommentariyani ham o'qidingiz. Hozirga hal dastavki ag'da dastavka yo'q, a? Demak, O'zbekiston bo'ylab bor 10 tadan ko'p olgan odamga. Bu qo'zlarimiz qasan tushdi, aka? Kecha kechqurun tushgan. Kecha kechqurun tushgan. Videosi ham turibdi, syujetga ham qo'yib qo'yaman. Ikkida ujalik Toshkentlik akalarimiz kelib, nima qilib olib ketishyapti-da, kechqurun mehmonlar kelganda Toshkentdan mashina ichidan soliq olishdi. Soliq. 5 ta soliq, 5 ta qo'chqor tanlandi. Endi bir ko'rsatsa bo'ladimi, teri par-par jup-jupini egizchilari bormi bularda? Bular ichida egizchilari yo'q. Egizchilari yo'q, hammasini qulog'i butunmi? Qo'chqonlarning qulog'i butun, urg'ochilarniki kesib. Ha, demak, soliqlar qulog'ida eni bor. Eni bor, qo'chqonlarniki butun. Qo'chqonlarniki butun. Bular yerishsa yaxshi kam, bir narsa berib ko'rdilaymi aka? Bu ikkovlari nima bo'ldi, vaksinalari? Ular hali bo'lgan, endi qilamiz. O, olib kelib qo'yibsizlar va? Bu vaksinalar olib kelib qo'yilgan, hozir endi ular ham qilinadi, xudo xohlasa. Olgan odamga ikkoli qilib keyin jo'natiladi. Mana mashinalarda hozir 1 million 200 ming so'mdan, to'g'rimi?
Optimiga 10-15 ta oladigan bo'lsalar, 1 million 200 ming so'mdan qilib beriladi endi bular. Hammasini qulog'i butun. Qulog'i butun. Urg'ochilarniki kesin. Endi qulog'ini ko'rsatsak bo'ladimi? Uzun bay. Tumshug'iga boradi-ku. Qulog'i uzun mana. Qulog'lari butun uzun qulog'lari. Juda chiroyli. Rosa o'zi yetib kirpopda bulaganmi? Bular tulashga kelishga hali jicha bor ekan. Mana sarg'ayib qolgan. Mana xisorlar bilsalar ham bunaqa rangi o'zgaradi. Bunaqa qoralari ham bunaqa sarg'ayib turib, dummasini oldidan bo'ynini tagidan uju tulashni boshlaydi. Tulab yuboradi. Tulab yaltillab ketadi keyin. Keyin ash holatiga bitta siqinmakchadan beri orqasidan jicha-jicha ozgina konjaradan beradigan bo'lsa, qo'ylarimiz yaltillab juda zo'r bo'ladi. Ozodbek'e bunu kelişediğin halası hem var mı köprü olgan adamga mesela 1 milyon 200 ming isimden deyapsız 10 ta olgan adamga mesela 15 ta olgan adamga deyapsız doğru mu? Şimdi ben 30 ta olgan bulsam 1 milyon 200 ming isim turulmamış mesela yolda kılar mıyız? Görürüz, kelişedik. Kelişedik halası buladı. Tolularımız ki ya ki kendi? Toluları şekillik orkali tolasen buladı ki nahtbulda. Tolu orkali nahtbulda kısa buladı. Keyin Rossiya'dan mesela Koreya'dan hem çıkış yaptı. O yüzden bildiğiniz Koreya'dan hem çok köpçülük pul verdi. O işte Koreya'dan kuzetteyken kürcüde köpçüler kenarımız mesela bağlı namıya pas telegram nazı diyen bolsalarını pasport kopyalarını taşıyordular. Namlar yapıl çıkar ediyen bolsalarını. Şimdi ülerine dastafka kılı o boru berişi geçe kıberallar. Yani siz kızık yapsızı koy bakışta bilmediğin bolsayızan mesela azot VKM'dan ne işte kural ediyen bolsayız. Kanı kılı bakaman, kaysa ayda kanı kıkılaman siz hemen narsanı koy bakışta sizge örgat koyalım. Hozir bizda bizni kuzatib olayotgan ko'p obunachilarimiz masalan qanday desam bo'ladi, qo'y boqib daromad qilaman emas. Masalan 4 ta boqaman, qishda bittasini so'yaman, uydagilarga so'yib xaladinga tiqib qo'yaman. 3 tasini masalan bittasini qurbonlik qilaman, hayitga so'yaman, qurbonlikka so'yaman deganlarda masalan ishqivozchilikka. Ashtaqa ishqivozchilikni olaman deganlarga ham masalan akamiz o'zlari qanday qilib boqish kerak, hamma narsasini xudo xohlasa o'rgatib berasiz-da. O'zlari o'rgatib qo'yadilar. Endi buni vaksinalarni qachon qilamiz? Hozir boshlanadimi vaksinalari? Endi qilamiz. Hozir boshlaymiz. Salqinda qilinadi. Ha, salqinda qilinadi. Holatini ko'radigan bo'lsa, juda yaxshi hammasi. Mana yaqinlashtirib ko'rsatadigan bo'lsa ham, u ortiqcha qilashib ketdi. Bulardan hozir nechta sotildi? Bulardan Toshkentdagi bizga 10 ta sotildi. Toshkentdagiga 10 ta sotildi. Pochon ochilgan 10 ta. Lekin hozir bular videoga chiqarganmiz yo, mana hozir endi syomka qilyapmiz. Bemalol o'sha telefon qilib murojaat qilib olishlaring mumkin bo'ladi. Yana aytib qo'y, jalba tushyapti kommentariyada. Ozodbek, Asilbek telefonni ko'tarishmayapti deyshyapti. Nima deymiz unga? Ko'tarasizlarmi yoki qanday holat bo'lyapti? Telefonda olyapmiz hammasini telefon yangi. Yani iloji bo'lsa harakat qilib olyapmiz. Yo'q-yo'qda endi qolalmay qolyapmiz odam bilan gaplashib qolsak. Ha, demak, mana akalar ko'p juda ko'pchilikda telefon masalan ko'tarmayapti yo masalan tushalmayapmiz deydiganlarga videoda chiqarishimizga qo'ng'iroq ko'payib ketadi. O'shini hisobga olib qo'yasizlar, telefon qilsalaring telefon tashab yuborishi mumkin. U degani ajdaniyada gaplashayotgan bo'ladi. Endi bitta telefonda gaplashilayotganda 4 ta 5 ta odam podryadiga ajdana tushyapti. O'shini inobatga olib qo'yasizlar do'stlar. Endi xudo xolasa nasib rizq sotilib ketgan bu qo'zlarim sotilib ketgan bo'lsa ham shunday telefon qilib qo'zi bormi desiz, bu u qo'zlar sotilib ketgan bo'lsa o'rniga bundan ham zo'rlarini sizga yoqadiganlarni olib kelib berishaveradi. Doimiy mana Ozodbek akamda akamizda Asil akamizda doimo qo'zlar bo'ladi. Sizni xohlagan qo'ylaringizni qo'zlar, qo'chqor, soliq hamma-hammasini sizga yetkazib berishadi. Do'stlar, videomizni ko'rayotganlaring yoqqan bo'lsa like bosasizlar, yoqmagan bo'lsa dislayk bosib o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirib qo'yasizlar. Rossiyada 200 bo'ladigan bo'lsa, sizga kargo xizmatini tavsiya qilib qolamiz. O'zbekistonga 200 berib yuborasiz, kargodan 12 ta O'zbekistonning 12 ta viloyatiga 200 ni ishonchli hamda qonuniy yetkazib berishadi. Doimo sog' bo'linglar, keyingi videolarimizda ko'rishib qolguncha deymiz.